Hazır. Yani başlayışını aldı. Ustaz gibi söz veremez. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve mevvala. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abu Salih birodarimiz blogerlik to'g'risida ya'ni o'zini o'rgangan bilganlarini ulashish, ko'pchilik bilan buni baham ko'rish uchun dastlab birinchi bosqichni birgalikda qilgan edik. Biz taxminan bir 15-20 kishi bilan boshlaymiz dedik-ku. 4 kishi, 5 kishi bilan tugatdik menimcha. Ba'zi mavzular bor. Mana oldingi suhbatdoshimiz aytayotganidek, maqsadlar borligi insonni qadrini bildiradi. Insonda maqsad bo'lishligi birinchi qadam bu. Maqsadsiz bo'lgan ish oxiriga yetmaydi. Shu joyga yig'ilganlarni nimadir maqsadi bor. O'sha maqsadni amalga oshirish uchun keyingi yo'llardagi to'siqlarni yengib o'tish ikkinchi etapdagi bosqichdagi ish hisoblanadi. Demak, biz blogerlik maktabiga a'zo bo'larkanmiz yoki shuni maqsad qilib qo'yarkanmiz, faqat blogger bo'lish va buni orqasidan nimaga erishish kerakligini tushunib olishimiz kerak. Maqsadni to'g'ri yo'naltirib olishimiz kerak. Maqsad to'g'ri yo'nalganda, maqsadga to'g'ri hadaf qo'yganimizda keyin yo'ldagi muammolarni boshqa usullar bilan yechib ketish imkoniyati tug'iladi. Blogerlik bugungi kunda dolzarb, ya'ni aktual mavzulardan. Bitta blogger butun boshli mamlakatni muammoga nazarini qaratishi mumkin. Muammoni yechimi boshqa mavzu. Masalan, muammoga mutaxassislar jalb qilinishligi kerak. Ular o'zining sohasi bo'yicha muammoni yechish kerak. Lekin blogger muammoni qayerda ekanligini ko'rsatib beradigan mutaxassis kadr. Bu jurnalistika sohasida, ya'ni jurnalist jargoni bilan aytganda 4-chi kuch hisoblanadi. 4-chi hokimiyat hisoblanadi. Abdulla Qahhorning ajoyib gapi bor. Abdulla Qahhor aytganki, so'z degan, so'z adabiyot atomdan kuchli. Lekin bu adabiyotni biz o'tin yorishga sarflamasligimiz kerak degan. O'sha atomdan kuchli bo'lgan qurolga bugun blogerlar ega bo'lish ehtimoli bor. Bugun bormi aktiv blogerlar bormi? Bor. Muammolarni yechayotgan, muammolarni jalb qilib berayotgan blogerlar bormi? Bor. Lekin yetarlimi shu? Bloger madaniyati, blogerni aktualligi, bloger hujumi va bloger mudofaasi bilan shakllangan blogerlar bormi desa, inshaalloh shu joyda o'tirganlardan bular chiqadi. Maqsadni ustun qo'yish kerak. Biz bir ma'noda o'zimizni millatimizni ichidagi kadrlarimiz. Har doim dushman bu millatni, qaysidir millatni agar parokanda qilmoqchi bo'lsa, birinchi o'rinda blogerlarni buyurtma qiladi. Hozir mandagi aniq real hujjatlardan ba'zilarini aytsam, ichimizda mashhur bo'lgan ba'zi blogerlarga buyurtmalar bor. Ishlashyapti. Ma'lum bir joyda o'qishyapti. Hatto yaqinda mana troll uzni ko'pchilik kuzatadi. Unga pul taklif qilishayotgani, muammolar to'g'risida uni sotib olmoqchi bo'layotganligini ochiq-oydin ochib ko'rsatyapti. Mana bu blogerni vijdoni va mana shunga o'xshagan sof niyat bilan millatni himoyasiga qadam qo'yarkansiz, ishingizni, maqsadingizni aniq belgilab, bu ishni haqqini ado qilishligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo huzurida ham bunga mas'ul shaxsiyat ekanligimizdan fikrlashimiz kerak. Javobgar shaxs ekanligimizni bilishimiz kerak va o'rnimizni to'g'ri to'ldirarkanmiz, bizdan juda katta himoyachilar, millatni katta bag'rini ko'tarib dushmanga qarshi tura bilishi mumkin bo'lgan kuchlar tarbiyalanib chiqishligini bilishimiz kerak. Blogerlik masalasida Yevropada madaniyat
ortaga qo'yilmaydi. Masalan, Fransiyaning so'z erkinligi degan qoidasi bor. Ularning konstitutsiyasida aytadiki, so'z erkinligi buni so'z erkinligini bo'g'ishlik to'g'risidagi har qanday qonun qabul qilinmaydi deydi. Nima degani? So'z erkinligi bo'g'ilmaydi degani. Yana shunday qonun bor ularda. Jurnalist har qanday tuhmatni qilsa, o tuhmatiga hujjat keltirish shart emas. Tuhmatga uchragan taraf o'zini oqlash kerak. Teskari, ya'ni ishlayotgan holat. Biz musulmonlar, musulmon blogerlar millatimizning g'amini tashvishini yeyarkanmiz. E'tiborli, ya'ni kuchli bir mutaxassislar qo'lida tarbiya olib chiqarkanmiz. İşimizni mas'uliyatli ekanligi, o'ta bebaho ishlardan biri ekanligini bilarkanmiz, bu masalalarda Alloh subhanahu va taolo bizga o'rgatgan axloq odob bilan qo'limizga qurol olishimiz kerak. O'rni kelgan paytda mustahkam bo'lishimiz kerak. O'rni kelgan paytda jim turishni bilish kerak. O'rni kelgan paytda hujumga o'tishni bilish kerak. Ba'zan sizni provokatsiya qilishadi. Ko'pincha ko'p odamlarda shunaqa holat bor. Nima uchun deydi? Siz deydi, doim javob berasiz nimaydir qaysidir mavzuga. Agar o'sha mavzuga javob berilmasa, o'sha joydan millatni ixtilofga tushirish va bir qancha provokativ ishlarni amalga oshirish ehtimoli bor. Buni ko'rishlikni ham bizga kim o'rgatadi? Blogerlik o'rgatadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aynan jurnalistikaning asos tilla qoidalaridan biri bo'lgan oyat bilan bizga buyuradi. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ey iymon keltirganlar, agar fosiq xabar keltirsa tekshiring deydi. Tekshirish blogerning eng tilla qoidasidan. Qo'lingizda hujjat bo'lar ekan, qo'lingizda informatsiya bo'lar ekan, sizni yengib bo'lmaydi. Menga informatorlarni, menga informatsiyani bering, mamlakat boshqaraman deydi. Eng katta jurnalistlar. Ya'ni bu hozir o'tirganimiz ba'zilar pul uchun niyat qilishi mumkin, ba'zilar shu soha ham bir soha deb o'ylashi mumkin, lekin shuni yaxshi bilingki, hozir shu o'tirgan joyingizda butun dunyoni o'zingiz xohlagan tomonga burib yuborishingiz mumkin bo'lgan hunarni ustidasiz. Qaytaraman. Bu hunar shunday hunarki, butun dunyoni siz xohlagan fikr bilan fikrlatib qo'yishingiz ehtimoli bor. Mumkin. Va bunga sizdan professional, ya'ni o'ta mutaxassis sifatida yondashish talab qilinadi. Uni avval, ya'ni albatta boshida ta'lim turadi. Hozir mana xotira to'g'risida juda chiroyli chiqishlarni, fikrlarni aytibdilar. Nutq madaniyatini hali bu blogerlarimiz o'rgatadi. Kamerada ishlash, ya'ni xalq oldida jonli muloqotda qanday o'zini tutish, odamlarni nimaga jalb qilib, ulardan nima, ya'ni reaksiya ola bilish, ularni hammasini o'rganishimiz kerak. Maqsadni, suhbatni boshidagi gapimga qaytaman, maqsadni juda oliy qo'yishimiz kerak. Allohning roziligi, millatning mustahkamligi, qadimda butun dunyoga o'zining izzati bilan mashhur bo'lgan bu avlod ajdodlarining izzatini qaytarib olishligi aynan shu siz bilan bizning qo'limizdan ortidan o'tadi. Blogerlik ortidan o'tyapti. Bugun hamma qaysidir ma'noda bloger. Har bir odamning qo'lidagi telefon bu jurnalist quroli bu. Ilgari bir mamlakatga qurol bilan bostirib kelishgan, hozir kamera bilan bostirib o'tishyapti. Ya'ni uni himoyasi yo'q. Mana men degan odam kameraning oldida oyoq qo'yib qaltirab qolyapti. Demak, siz bu qurolni to'g'ri ishlatar ekansiz. Bu ma'noda oldingizga go'zal g'oya maqsad qo'yar ekansiz, unga erishish uchun yo'l-yo'lakay muammolarni inshaalloh birgalikda yechamiz. Maqsadi bor odamni peshonasidan o'paman. Maqsadsiz odamdan hech narsa chiqmaydi. Bu maqsad bilan kelgan barchalarga ulug' maqsadga amalga oshirish uchun qilayotgan harakatinglar muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bu ishinglarda, bu ishimizda o'zaro hamkor bo'lib, Allohning arqonini mahkam ushlab, millatning himoyasi, kelajakdagi buyuk g'oyalarni amalga oshirishda yelka va yelka bo'lishligimizni Alloh taolo o'zi
nasip kılsın. O'zining roziligi yo'lida qilingan harakatga Alloh taolo barakat beradi. Allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bizni yo'limizda harakat qilganlarga biz o'zimizni yo'limizga hidoyat qilamiz. Ya'ni sandan harakat, mandan barakat degani shu. Ko'pchilik rizqqa tushunib olgan, rizqqa aloqasi yo'q. Rizq qanday bo'lsa shunday. Hayotimizda bu o'zgarmaydi. Lekin Alloh yo'lida bo'lgan harakatlarimizga Alloh taolo barakat beraman deb Qur'onda alohida va'da berdi. O'sha barakatdan umid qilib bugungi joyga qadam bosib keldinglar. Bizam xursand bo'ldik sizlarni ko'rib va bu ishlarda ish boshlariga, buni tashkil qilayotganlarga, bu joyga moddi bilan, maslahati bilan, harakati bilan, hunari bilan hissa qo'shayotganlarga Alloh subhanahu va taolo ikki dunyo ajrini, mukofotini bersin. Bu harakatga qadam qo'yganlarni dunyoni o'zida o'zining nusrati bilan ko'zlarini quvontirsin. Meni sabr bilan tinglaganingizlarga tashakkur. Agar mavzuga aloqador savol bo'lsa, bir 2-3 minut, 5 minutlik vaqtimiz bor. Keyin bizga javob berasizlar. Rahmat, tashakkur. Savol bo'lmasa, barchalarga rahmat, salomat bo'linglar. Mana savol qo'ysam.